Bu dünyada murg'ak qalblarga ota-onalik mehridan o'zga quvonch hadya etadigan baxt bo'lmasa kerak. Angorlik Xoshimovlar oilasi aynı shunday so'z bilan ifoda etib bo'lmas shodlik damlarini. Baxtiyor bolalikning quvonch va shodliklarini bir emas 9 bolaga hadya etdi. Ular Termiz shahridagi mehribonlik uyidan 2 nafar, Toshkentdagi 22 sonli mehribonlik uyidan 2 nafar, 5 nafar ota-onasi huquqidan mahrum bo'lgan bolajonlarni o'z qaramog'iga olib, Surxondaryo ilk oilaviy bolalar uyini tashkil etishgan. Bolalarni asrab olish fikri aslida xotinim oilamdan chiqqan. Chunki bir qaysingizda farzandi bitta edi, ikkita qilaman deb, bol Termiz shahrida bolalar uyiga borganmiz. O'shanda shu yerda taklif qilishgan. Bitta farzand olib beramiz, borganmizda qaysingizga. Shunda uydagi bolalar uyiga olsalar bo'lmaydimi deb taklif qilishganda o'ylab ko'ramiz dedik. Keyin bolalarimni uyga kelib maslahat qildikda, eng azim aytgan, meni yoshim 54 ekan. Eng azim 52 bor. Bu yog'iga nima qilib keling, bir uyg'al savobdi. Qilaylik bolalar ishi, men yetim bolamiz sizlagan. Payg'ambarimiz aytganki, birga bir joyda bir qatorda turamiz. Nima dedi? Shunga o'yladik, uyg'al savob ishim bolalarni saqlab olishga qaror qilib, bolalarimiz bilan maslahat qilib 9 ta bolani olganmiz. Saqlab 6 ta qiz, 3 ta o'g'il. Endi o'zimda 2 o'g'lim bilan 11 ta bo'ladi. 11 ta farzandim bor, 2 o'g'lim. Faraz qiling, agar bola mehribonlik uyida bo'lsa, kechki ovqatdan keyin qorni ochsa nima qiladi? Oshpazlar ketgan, oshxona yopiq bo'ladi. Dardini birovga aytolmay yotishi kishini o'ylantiradi. Oila davrasida bo'lsa, ixtiyor o'zida. Istagan paytda muzlatgichdan xohlagan narsasini olib yeydi. Shu bilan birga unga nisbatan alohida yondashuv bo'ladi. Asosiysi uni tinglovchilar bo'ladi. Oilani mehribonlik uylaridan ham farq shunda. Mehribonlik uylarida shu kungacha bolalarga guruh-guruh qilib umumiy e'tibor berilgan bo'lsa, oilada bolalarga shaxs sifatida alohida yondashuv mavjud. Ular bilan har bir bilan suhbatlashaman, chunki darslarimni kundalik o'rganaman, tekshiraman. Mana kecha maktabga borib, har birovning son rahbari bilan, o'qituvchisi, direktorlar bilan uchrashib qaytdim. Birini maqtadi, birini kamchiligini aytdi. Bu yoqqa kelganiga yana suhbatlashdi. Ular kundalik o'rganib tekshirgandan keyin baholarini ko'raman. Qaysi fanga qiziqish katta, qaysi kasbga qobiliyati bor. Ana shunga qarab yo'naltirish beraman. Ko'p bu yerda az men bizlar oilada xotinim ham, oilam ham nima? Hamshira, men tez tibbiy yordam bo'limida filcher ishlayman, tez sayyor navbatchi bo'lib ishlayman. O'g'lim ham shifokorlikka o'qiyapti. Bular shuning uchun yarim shifokorlikka qiziqqanda hozir men dejurga turaman, o'sha paytlar ham bolalarni ahvolidan bir xabarlashib ketaman. O'shanda oq xalatni ko'rib, ya nima qilib havas kelsa kerak balkim. Men dada, men ham shifokorlik o'qiyman. Nasibda kelajakda shifokor bo'laman deb yarim aytdim. Biri topshirdi, lekin maktab bitirgani shifokorlikka topshirdi. Hali noma'lum bo'lib turibdi, hali o'qishga kirgan, kirmaganligi, endi bu yog'ini vaqt ko'rsatadi. Amali Melnikova asli toshkentlik, 16 yoshda. Ozarbayjon millatiga mansub Amali Xoshimovlar oilasiga kelgunga qadar boshidan o'tkazganlarini bizga so'zlab berdi. Ayam bilan dadam ozarbayjonlik bo'lganlar. Shu Toshkentda tug'ilib o'sganman 13 yoshimgacha. Undan keyin shunday bir hodisa bo'ldi. Oyim olamdan o'tdilar. Kasallik sababli. Dadam bilan bir yil turdim. Keyin mehribon uyiga topshirib yuborishdi. Chunki qarolmadi. Nima? Mahrum qilishdi dadamni. Keyin mehribon uyiga tushdim. Shu mehribon uyida 2 yil bo'ldim. Birinchi Toshkent viloyati Chirchiq tumanidagi mehribon uyida bo'ldim. U yerdan keyin qarindoshlarim o'tkazishdi Toshkentga, Chilonzor tumanidagi mehribon uyiga, 22 sonlik mehribon uyiga. U yerda 9 oy bo'ldim. Keyin bizga xabar berishdi, bunday tarqaladi deb. Kim oilaga borishni xohladi, bizga imkoniyat berdi, tanlanglar deb. Xohlaganlarni jo'natamiz deb. Men aytdim, mayli, meni yozib qo'yinglar deb yozishdi. Keyin shu oyim, hozirgi oyim Nurmurod va Zamira kelgandilar. Shularga ko'zim bir tushdi. Bir o'yladim, oilaga olib ketsa, yaxshi qiz bo'lib yursam deb, tarbiya menga bersa deb o'yladim. Keyin aytdi, bizani bir xonaga olib kirishdi hammamizni. 122 ta kishi edik. Hammamizni ichimizdan bitta meni, bitta bolani Otabekni tanlashdi.
Shularni olib ketaman deyishdi. Biz juda ham xursand bo'ldik. Aslida yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni farzandlikka, vasiylikka olgan oila zimmasida katta mas'uliyat bo'ladi. Zero oilada bolalar o'zbekchilikni o'rganishadi, mentalitet nimaligini anglaydi, o'z hayoti uchun kurashishni boshlaydi. Asosiysi, oilani muqaddas dargohligini his qiladi. Albatta, bu bolaning kelajagi uchun ham foyda. Imtiyozlar masalasiga kelsak, oilaviy bolalar uyida tarbiyalangan bolalarning ham barcha imtiyozlari saqlanib qoladi. Voyaga yetgach davlat tomonidan belgilangan tartibda uy-joy bilan ta'minlanadilar. Ham qo'shimcha tadbirkorligimiz bor. Yetmaganiga o'zimiz qo'shimcha tadbirkorlikda yetganicha davlat tomonidan berilgan mablag'larni joy-joyiga o'zlariga ishlatamiz. Oziq-ovqatiga, kiyim-kechagiga, kanselariya, o'shalarga hamma tomonidan yordam berilyapti. Ba'zi bir paytga yetmay qolar uzilish bo'ladi. Xudo mablag' hisob raqamlarga tushguncha yo nima bo'lguncha o'sha payt o'zimiz cho'ntagimizdan, hisobimizdan qo'shimcha daromadimizdan ishlatamiz bo'ldi. Chindan ham, bola oila muhitida erkin o'sib, ota-ona mehri va tarbiyasini ko'rib ulg'ayishi nechog'lik katta ahamiyatga ega ekanligi hech kimga sir emas. Ota-ona mehrini to'g'risi ko'rmaganman. Oyim kichkinaligimdan ishlaganlar. Dadam juda ham yaxshi emas, ichib yurardilar har doim. Bunday ishlamasdilar hech qayerda. Men har doim bir o'zim uyda bo'lardim. Menga hech kim qaramasdi ham, usundan quflab ketishardi. Ota-ona mehrini umuman ko'rmasdim. Kechqurun faqat ota-onamni ko'rardim kelganlarda. Shunday. Shu kichkinaligimdan shunday o'sganman. Keyin ayam bilan dadam ajrashgan, ayam bilan turganman. Azerbayjonga borganmiz. 4 yil o'sha yerda yashaganmiz qarindoshlarimiz bilan. Keyin ayam ishlardi. U yerda bizga fuqarolik bermagan edi. Shu sababli biz qaytdik yana O'zbekistonga. U yerda juda ham yashash qiyin. Shu oyim bilan yashaganman. Oyim meni mehrini ko'rmaganman umuman. Ayam faqat ishlagan, men qanday desa bo'ladi, meni boqish uchun, katta qilish uchun ishlaganlar. Men umuman ko'rmaganman. Bir o'zim uyda o'tirardim. Ham o'qimaganman. Shu yerga qaytdik O'zbekistonga. 1-sinfni o'qib bitirdim. Keyin yana qaytib Azerbayjonga qaytdik. O'sha yerda o'qish maqsadida ayam ishlaydi deb o'yladi. U yerda fuqaroligimiz bo'lmadi. Shuning uchun ana o'qishga meni bera olmadi, kira olmadim. Shu 7-sinf, 6-sinfimgacha o'qimaganman. O'sha yerda bo'lib, lekin uyda intilishim bo'lgan. O'zim o'qiganman, harakat qilganman. Orzularim bor edi, hozir ham bor. Juda ham katta orzularim. Shu sababli o'qiganman o'zim. Keyin mehribonlik uyiga tushganimda hujjatlarim ham yo'q edi. Hattoki maktabda o'qigan hujjatlarim hammasini to'g'rilab berishgan. 7-sinfga borganman. Mana 7-sinf o'qidim, 8-chi mana endi 9-sinfda o'qiyapman. Umuman bunday mehr degan narsa ko'rmaganman, lekin shu yerga kelib ota-onaning mehrini, ota-ona nimaligini tushundim. Oila qanday bo'ladi, oilada qanday muammolar bo'ladi, qanday foydali narsalar bo'ladi. Shularni kelib shu yerda ko'rdim, bildim. Oila muhiti qanday, uy ro'zg'ori qanday, uy ishlari qanday, shularga shu yerga kelib bildim shularni. Hammasini o'rgandim. Oilada o'sgan bolalar yuragida o'ksinish tuyg'usi bo'lmaydi. Buni mehribonlik uyida o'sgan bolalar juda yaxshi biladilar. Bu yerda faqat boladan nima talab qilishadi? O'qish, tartib, intizom. Hammasiga rioya qilganman, o'qiganman, baholarim 5 bo'lgan. Chunki intilishim bor, qiziqishim bor o'qishga. O'sha yerda ham yaxshi o'qiganman, tarbiyam ham yaxshi bo'lgan hammasi. Ba'zi bolalarga qaraganda, bu yerda ham ikki tomonga ajraladi. Bolalar, yomon bolalar, yaxshi bolalar. U tarbiyasiga bog'liq. Ularni ajratib nima? Ajratib bitta joyda yashartirardi. Bunday yaxshilar bir tomonda edi, yomonlar bir tomonda edi. Men yaxshilarni ichida edim. Har doim 5tadan 6ta 5tadan kam olmasdim-da baho kuniga. Har doim 5 olardim. To'rman bo'lmasdi. 3 umuman bo'lmasdi. Har doim qiziqib qaysidir ishimni qilmagan bo'lsam ham, lekin o'qishni eng birinchi o'ringa qo'yardim, o'qib ko'rardim, so'zlarga aytardim. Bir-birimizga o'rganib qolganmiz, mana misol uchun maktabdan kelamiz, qidiramiz bir-birimizni. U qayerda, bu qayerda, kim qayerga ketdi, kim nima ish qilib yuribdi, shunday qiziqishimiz bor.
Şimdi birbirimiz geçin çalık urgengimiz yaşamıyoruz birbirimizsiz. Her gün maslahat kılamız, birge ovqatlaymiz, birge turamız, birge yotamız. Şuncalar şu 9 ay içinde urgen koyamız. Bir oyladık da. Şimdi ben bitti kız bugünüm oyladı. Akamın bulmagen sinim, ben bulmagen misal için. Lekin şimdi urgendik. Birbirimizga shunday xursand bo'ldim, meni shuncha singillarim bo'ldi, bitta opam bo'ldi deb, ikkita ukam bor, ikkita akam bor deb shunchalar xursand bo'layapman mana hozir. Eslatish joizki, qonunchilikka ko'ra oilaviy bolalar uyiga berilgan bolalarni yashash davrida voyaga yetguniga qadar asrab olgan ota-onalarga davlat tomonidan muntazam yordamlar ko'rsatiladi. Hozir men kompyuterlarni ko'rdingiz. O'shalarda davlat pul ajratib bergan narsaga. Xo'p, kiyim-kechaklarga pul ajratilgan. Hatta ki mebellergeçe acayip bir günde oldu. Mebeller, malargeçe acayip bir günde. Bizler başlangıç payıtık, özümüz sağımızdan kılgandı, uşalar bunu makul bildi. Bana bu Ağustos ayından karar özgürdü, yine kanca alırken halimi normal mi tuttum, bilmiyim ben. Düzende yazdım yani karagandımız yok. Halbuki yine anlık bulardı bu. Plastikka tashabiramiz degan har bir bolaga ma'lum miqdor me'yorda tashab bersa kerak. Bolalardagi quvonch meni ham to'lqinlantirib yubordi. Ular bilan suhbatlashib, bir muddat bolaligim esga tushdi. Kichkintoylar oila bag'rida shunday xursandki, ta'rifga til ojiz. Mehribonlik uyidan kelishlari bilan begonasiramay, aya dada deyishni boshlagan. Oiladagi aka va opalari bilan tez til topishib ketishdi, deydi otalari. Ularni o'zimizning oilaviy muhitimizga tarbiyalab olishimizga bir ikki choylar qiynaldik rosa. Har bir ovoz bilan individual ishladik, muammolarni qildik, mehr berdik. Hozir bir ovozni shunday so'rang bolalar, o'zimiz farzandimiz deb qoldi. Aynasa ikki o'g'il o'stirib, qizlarimiz yo'q edi o'zimiz. Mana 6 qiz keldi. Xuddi uyga nur yog'ilganday bo'ldi. Mana qizlarni mehr biz bo'lakcha bo'ladigan. Bunday bir hozir mana shular bir soat, 2 soat ko'rmasa izlayveraman o'zimni shularni. Başkaça bu kızlar var ki kiladık bir kucaklı olup dereceğim hayır deyip maktep getirdim. Kiladık yatkın içeyim, yakışı atıp durun. Başkaça oğul balıram doğru, yakışı anlamaz. Niye kim var? Bunlar başkaça kızlar. Çünkü özüm farzandı bulma geldim için, kız farzandı bulma geldim için belki şunu tüyle etkendir. Üstürme geldim ben de oğul ballarda. Ya katı kolukla mı katı kalmam? İki oğlum özüm. Özüm için de hüddü. Harbi madakı iki oğlum üstürgen mi? Hakikaten iki oğlum yakışı bir kabul farzandı büyütken. Bura bu sporçı bravo kattası. İkincisi medyumsuzda talaba. Bulgusu şifakar. Okuydu. Samarkand Tıbbiyat Akademiyası. Oila himoyachisi Komiljon Hoshimov farzandlari 11 nafarga yetgandan judayam xursand. Komiljon aka 2 nafar o'z farzandlarini ham uyli joyli qilganlar. Endi esa 9 nafar bolalar tarbiyasi bilan mashg'ul. Zero u kishi boshliq oila 9 nafar chin yetim bolalarni asrab olib, insonparvarlikning yuksak namunasini ko'rsatdi. Men Abdalim Fotobekman, men 8-chi sinfda o'qiyman. Toshkentdan kelganman. 22-chi son mehribonlik uyida. Anta, yashadim-da, yaxshi yashadim. Bitta narsa yo'q edi-da, ota-ona. Izaydi, shu yerga keldim-da. Ota-onani o'qlardim. Onamga telefon qildim, qachon olib ketasiz? Har doim menga olib ketaman aytgan, olib ketmadi-da. Keyin shu onamni uchrashdim. Aytdim, olib ketdim meni, olib ketdi. Endi shu yerda yashayapman. Yaxshi. Men Shomurodov Azizbek, 6-B sinfda o'qiyman. Termizda yashaganman oldin. Meni ota-onam shu tashqarida yurgan, men esa mehribonligida kichkinaligimda borganman, 5 yoshligimda. Katta bo'lsam men harbiy bo'laman. Vatanimga himoya qilaman. Men katta bo'laman. Aktyor bo'lmoqchiman, artist bo'lmoqchiman. 1942 yil 2. Jahon urushi davrida Shomahmudovlar oilasi 16 nafar bolani asrab olgani barchamizga ayon. Shunday ocharchilik zamonlarida, og'ir davrlarda ham bola asrab olgan o'zbegimga qoyil qolamiz albatta. Bugun vatanimiz tinch, zamonamiz farovon. 9 nafar o'g'il qizlar
Hoshimovlar oilasiga kelganidan, ota-ona mehriga sazovor bo'lganidan benihoyat xursand. Bunday ajoyib baxtdan masrur bolajonlarni ko'rganda dilda shunday izhorlar jo'sh uradi. Ota-onasini topgan bolajonlar, oila bag'riga qaytgan bolajonlar.